Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Stili shouning mavsumida didorlashib turganimizdan bag'oyat xursandmiz. Biz mavsumni Samarqand shahri Seven Salon'dan olib boryapmiz. Здравствуйте, дорогие телезрители. Этот проект Стили шоу. И вас сегодня будут радовать Кумуш Уктамова и я, Хилола Маматқулова. Biz kastingdan kuchli ishtirokchilarni tanlab oldik. Bu yangi mavsumimizda juda ham katta o'zgarishlar ko'p. Не только макияж, но и также моду, стиль в одежде. Кстати, самое время сейчас представить наших членов жюри. Одна из талантливых стилистов и дизайнеров – Рано Файзиева. Обаятельный стилист и визажист Рохиля Хатамова. Стилишоуның икенчі маусымыда ең талапчан хакем номын алған халқаро тайфадегі стилист ва визажист Мухаммад Хожаева Умида. Стилишоуның икенчі маусымдагі икенчі орын ғалыбасы Усманова Шахноза. Assalomu alaykum hakamlarimiz, xush kelibsizlar. Sizlarni ko'rganimizdan xursandmiz. Sizlar bilan ko'rsatuvimiz yanada fayzli. Ko'rsatuvning ilk sonida qizlarga mahorat darsini o'tib berish uchun Toshkentdan tashrif buyurgan xalqaro toifadagi stilist va vizajist Mahammad Xo'jayeva Umidaga beramiz. Да, сегодняшний мастер-класс будет проводить Умида Mahammad Xo'jayeva. Bugungi erkin mavzu obrazi bo'yicha master-klass o'tib beraman. Birinchi yuzni tozalab olamiz. Yuzimizni yumshatib olganimizdan keyin qoshiqqa o'tamiz. Hozirgi paytda ko'pchilik qoshi o'zini chizib, pastiniga tem bilan ishlashyapti. Hozir korrektor bilan ishlasak, juda ham qoshimizni ajralib chiroyli turadi. Ko'zni tegi birinchi o'rinda konsiler surib olamiz. Mijozimizni ko'zini ochmasdan birpas yundirib qo'yamiz. Nimagaki surgan narsalarimizni ko'zga singib olish kerak. Rangdan emas, 2-3 xil ranglardan foydalanilsa juda ham chiroyli make-up chiqadi. Pardozimiz tugadi, endi esa sochiqqa o'tamiz. Endi qaraylik qizlar, ko'pchilik nachos qilib tashlaydi. Nachos shart emas. Bu anaqan tegichim sol uchun-da. Mana. Mana shuni o'zidan tushundinglar, mana bunda ko'tarsanglar, bu ko'tariladi. Thank you.
çölkelerini bir yotamonga qaratib ishlatyapman. Nimagaki modelimizning yuzlari dumaloq shaklda bo'lganligi uchun yuzlarni sal bo'lsa ham cho'ziqroq ko'rsatish uchun yon tarafga qilib ko'rsatib beryapman. Obrazımız tayyor bo'ldi. Aziz muxlislar, qizlar bilan tanishib olishimiz uchun o'zlari xohlagan mavzu, ya'ni erkin mavzu shartini beramiz. Ularga eng qulay imkoniyat, to'g'rimi? Да, вы правы, сегодня большая возможность для наших участниц. У них есть условия выбора свободной тематики. Qizlar, shartga tayyor bo'lsangiz, sizlarga 80 daqiqa vaqt beriladi. Agar vaqtdan o'tib ketsangiz, sizni balingizdan olib tashlaymiz. Sizlarga shart tushunarli bo'lsa, biz shartga start beramiz. Итак, уважаемые участницы, вам предоставляется 80 минут для того, чтобы проявить ваши таланты. Итак, дерзайте. Biz boshladik. Thank you.
Как мы видим, ваша модель выбрана именно в образе невесты. Как у вас зародилась именно эта идея? Мне очень нравятся наши самаркандские наряды. У нас так принято одеваться. То, что у нее на голове, называется кош. Он очень древний. То, что на ней одето, это бой-халат. Зар-халат, говорится. А это тер. Вся эта красота мне очень нравится с детства. Я очень люблю смотреть на невест. Они очень ненаглядные, так сказать. И насколько вы можете оценить свой труд, весь этот вклад, то, что вы вложили? Ой, не знаю. Хочу услышать мнение жюри. Тогда прошу вас пройти к нашим жюри. Спасибо. Удачи вам. Как вы можете описать выбранный вами образ для вашей модели? Бу образом на бахор маликасы деп номлайман. Чунки киген либосида бахор гуллары тарифланган. Соч турмагини, пардозини хам ошанга мослаштириб қилдим. Чунки бу моделимни юзи думалоқ бўлганлиги учун пастдан соч турмагини қилдим. Пардозини эса оқшом пардозига мослаштирдим. Замечательно. Хотите узнать, какие у вас баллы? Не знаю. Білмадим. Тогда пройдите, пожалуйста, к жюри, и они вам скажут. При виде вашей модели образа индийской, как именно у вас зародилась эта идея и как можете описать это? Хамма миллатни ўзини милли киими бўлади. Менга жуда ҳам хинча киимлар ёқади, уларни бўянишлари, киимлари, тақинчоқлари ёқади. Ўша учун мен шу образ танладим, сал ноан-анавироқ бўлиши учун. Как вы можете оценить свой труд? Буна журила бахолайди деб ойлайман. Итак, при виде вашей модели, как вы можете описать выбранный вами именно стиль? Я такой стиль сегодня выбрала. Я хотела ей чуть-чуть отдать и европейский там образ, и национальный там чуть-чуть. У нас есть на Вьетнаме там национальность, она в прическе чуть-чуть. Ну, все есть по чуть-чуть, но я хотела образ, ну, европейскую. И у нас, наша модель, она очень не молодая, но я хотела, чтобы у нее образ был чуть-чуть соответствующий, да, да. Как вы себя оцениваете при виде остальных конкурсантов? Велики ли шансы на победу? Не знаю, будут решать жюри, наверное. Да. Вы хотите узнать свои баллы? Да, конечно. При виде вашей модели у меня возникли пару вопросов. Что вас именно подтолкнуло выбрать именно этот образ для вашей модели? Bu образны tanlayışımda maqsad bizning Samarqandimizni qadimdan urf-odat bo'lib kelgan milliyligimizni qadrlab mana shu образны tanladim. Tarixsiz kelajak yo'q. А как вы оцениваете свои труды? Men ishim o'zimga yoqdi. И tanlagan liboslarim ham o'zimga juda ham yoqdi. Хотите узнать свои баллы? Конечно. Тогда прошу вас пройти к жюри. Как именно у вас зародилась идея выбрать именно таки этот образ для вашей модели? Ман озим хохладим, шунака вечерний образ яратишни. Ва буни уддасидан чиқдим деб ойлайман. Хотите узнать свои баллы? Конечно. Тогда прошу вас пройти к жюри, и они вам скажут. Zamonaviy moda dunyosida o'ziga xos qonun-qoidalar bor va bu qoidalarga iloji boricha rioya qilsangiz, har doim yaxshi ko'rinishda bo'lishingiz aniq.
Demak, birinchi qoida, har bir narsada chegara bo'lishi kerak. Zamonaviy modaga loyiq kiyimlaringiz ko'p bo'lsa, ularni hammasini birdaniga kiyib olish shart emas. Shunda tashqi ko'rinishingiz o'ziga yarasha me'yorda saqlanadi. Ikkinchi qoida, agarda qaysidir kiyimlarga yoshingiz to'g'ri kelmaydi deb hisoblaydigan bo'lsangiz, unda bu kiyimlarni kiymaganingiz ma'qulroq. Aks holda har qadamda o'zingizni noqulay his qilishingiz mumkin. Uchinchi qoida, qora rangli kostyumlar har doim o'zida zamonaviy stil va qimmatbaho matoni aks ettiradi. 4-chi qoida. Hech qachon eksperiment qilishdan qo'rqmang. Shunda o'zingizga mos turli obrazlarni yarata olasiz. Va 5-chi qoida. Tashqi ko'rinish inson haqida ko'p fikrlarni kelib chiqishiga sabab bo'ladi. Shuning uchun garderobingizni tuzib chiqayotganingizda har bir detalga ahamiyat bering. Shu qoidalarga amal qilsangiz, ko'rinishingiz har doim a'lo darajada bo'ladi va albatta dasturimizni kuzatishni davom eting. Shunda biz moda haqida bundan-da qiziqarliroq ma'lumotlarni sizga taqdim etamiz. Qizlarimiz o'z ishlarini yakunladilar. Ular juda ham katta hayajondalar. Axir bugun birinchi son. Shunday ekan, o'zingizga ma'lum, Umid opa, hakamlarimiz ma'lum bir sabablarga ko'ra bittagina ishtirokchimiz ko'rsatuvda qatnasha olmaydilar. Hozir esa fikr va mulohazalarni hakamlardan eshitamiz. Ko'rsatuv davomida qo'yilgan baholarni biz ko'rsatuvni kelgusi sonida bilardik. Hozir esa shartlar o'zgardi, chunki baholarni qizlar hozirning o'zida bilib olasizlar. Marhamat, Umid opa. Qizlar, hammalarni birinchi ko'rsatuvni boshlab olganingizdan hammalarni tabriklayman. Muvaffaqiyatli tugatdinglar hammalar. Salimova Dilbar, sizga 22 ball qo'ydim. Sababi makiyajingizda ton yaxshi emas. Makiyajda tonni to'g'ri tanlab bera olmadingiz. Sochda tozalik yo'q. Xafa bo'lmaysiz. Marhamat, Rano opa. Salimova Dilbarni pardozlariga 4 ball qo'ydim men. Soch turmaklariga ham 4 ball qo'ydim. Modelni ko'rinishiga keladigan bo'lsak, vechirni obraz qilgansiz. Hozirda urfda bo'lgan pistonli matodan tikilgan. Ko'rinishlariga 4 ball qo'ydim. O'zingiz ko'rinishingizga 4 ball, jami 17 ball qo'ydim. Rahmat, Rano opa. Dizaynerimiz tomonidan qo'yilgan baholar. Men Salimova Dilbarga 29 ball qo'ydim. Nega desiz, sal sochingizni boshqacha prichoska qilishingiz kerak edi. U sariq sochdan har xil narsalar chiqarsangiz bo'lardi. Sal yo'nalishi noto'g'ri qildingiz. Men Salimova Dilbarga umumiy qilib 31 ball baho qo'ydim. Sochlarini hisobga olgan holda salgina betartiblik ko'ringanligi uchun 31 ball bo'ldi. Rahmat, Rohila. Navbatdagi ishtirokchimiz. Navbatdagi ishtirokchimiz Sadikova Farangiza. Ulaga men umumiy baho 34 ball qo'ydim. 34 ballni qo'yganimga sabab vechirni makiyaj prichoska qildingiz. Prichoskangizga milliy o'zimizani kichkinagina doppimizni kiydirib qo'ydingiz. U vechirni prichoskaga umuman mos kelmaydi. Ikkinchisi, makiyajingizda labdagi tonni noto'g'ri tanlagansiz. Shuning uchun umumiy bahoingiz 34 ball. Ana endi navbatni liboslar bo'yicha dizaynerimiz Rano opaga beramiz. Marhamat, Rano opa. Sadikova Farangizaga bu qizimizga men 38 ball qo'ydim. Liboslarga keladigan bo'lsak, bizni qadimiy urfdagi bo'lgan paranji liboslarida qo'llabsiz. Bu paranji aynan shu modelni ustidagi paranji adashmasam 20-asr boshlarida tikilgan. Uni uzorlari ham qo'lda tikilgan. Chetidagi kantlarga keladigan bo'lsak, juda ham chiroyli chiqqan. Ichidagi oqqaro atlaslaringiz ham juda ham modelimizga nimalariga tushgan. Rano opa, bitta savol bermoqchiman. O'sha paranjiga oq-qora libosdagi lozim ko'ylak, ya'ni zamonaviy qilib tikilgan lozim ko'ylak bir-biriga tushganmi? Yaxshilab diqqat bergan bo'lsangiz, 21-asr modasiga to'g'ri keladimi? 21-asr modamizga to'g'ri keladi, lekin 20-asr boshlariga tikilgan libosimizga to'g'ri kelmaydi. Demak, 21-asr. Lekin uyg'unlashib ketgan. Lekin u ham o'zimizning milliy matomiz.
Asosiysi shunda. Asosiysi shunda. Soch turmaklari bilan pardozlarga keladigan bo'lsak, pardozlari kelishib ketgan, lekin soch turmaklari to'g'ri kelmaydi. Bu libosga soch turmaklari to'g'ri kelmaydi. Demak, o'zimiz uchun muxlislar bilib olamiz. Marhamat Shahnoza, jim o'tiribsiz, nima desam ekan deb. Ma, Sadiq va Farangizaga 39 ball qo'ydim. Menga birinchi qavatganlarda sochlari juda ham yoqdi, lekin boshlariga taqqan doppichi tushmadi deb o'yladim. U prichoskaga boshqacha narsa qilishlari kerak edi. Lekin opshi umumiy obrazda kiyim kiygizganlarida uyg'unlashib ketdi. O'shaning uchun men 39 ball qo'ydim. Rahmat Shahnoza. Rahila, marhamat. Sadiq va Farangizaga 38 ball qo'ydim. Sababi sochlariga ozgina betartiblik sezdimda, shu sababli 38 ball bo'ldi. Tanlagan obrazlari menga yoqdi. Farangiza, bu sizni yutug'ingiz. Tabriklayman, ishlaringizga omad tilayman. Demak, navbatdagi ishtirokchimiz. Keyingi ishtirokchimiz Rahima va Farangiz. Sizga 29 ball qo'ydim. Modelimizdagi tenni tonini to'g'ri tanlamadingiz. Sochda tartibsizlik bo'ldi. Sabab shu. Tushunarli. Umid opa, hattoki siz bugun ham qattiqqo'llik qilayapsiz, ozgina yordam berib turamiz endi qizlarga. Rahim va Farangizga 23 ball qo'ydim. Modellarni liboslariga keladigan bo'lsak, oqshom libosini tanlabdilar. Juda ham chiroyli libos, lekin ularning soch turmaklari unga to'g'ri kelmaydi. Shu sababli 23 ball to'pladingiz. Rahmat fikr mulohazalar uchun. Shahnoza. Men Rahim va Farangizga 31 ball qo'ydim. Umid opam aytganlaridek, ten libosga ham modelga ham uncha tushmagan. Sizning xatoingiz tenda bo'ldi. Keyingi safar boshqacharoq u qorachadan kelgan qizga boshqacha makiyaj tanlab qo'ydingiz-da? Qanaqa turdagi makiyaj yarashadi qorachadan kelgan qizlarga? Shuni ham aytib o'ting. Ularga sal unaqa bordovi surdilar-da, bular bordovi bilan malovchinni aralashtirib qo'ydilar. Ularga tushmadi, ularga sal sumukki aysi jigarang berib qilganlarida ham yarashardi. Jigarang tonda ishlaganlarida yarashardi. Men Rahim va Farangizga umumiy qilib 31 ball baho qo'ydim. Sochlariga salgina betartiblik bo'lgan, shuning uchun 31 ball. Qizlar umumiy qilib olganda olayotgan baholaringiz yomon emas, bu sizning yutug'ingiz. Omad tilaymiz. Demak, navbatdagi ishtirokchimiz Ismoilova va Mahliyoga 33 ball qo'ydim. Menga modeliz hind aktrisalariga o'xshadi. Men ko'zlarini yumib o'tirgan paytlarida men o'yladimki, chiziqlar yordamida chizasiz deb o'yladim, lekin turganlardan keyin qovoqlari borligini hisobga olganimdan keyin общий образда hind aktrisalariga o'xshadilar. Sizchi, nima deysiz? Hind aktrisalariga Aishwarya Rayga o'xshadilar? Yo'q, Aishwarya Rayga emas, aynan Zita va Gitadagi Gita rolidagi qizimizga o'xshadilar. Hima Malinaga o'xshadilar. Liboslarichi? Liboslarga keladigan bo'lsak, aynan juda ham to'g'ri tanlangan hind milliy libosi, ular aynan to'y marosimida kiyiladigan marosim, qo'llarida chizilgan uzorlari ham juda ham chiroyli, xinalari ham juda ham chiroyli qo'yilgan. Mana shu sababli bu qizimizga 36 ball qo'ydim. Demak, Shahnoza Ismoil va Mahliyoga 40 ball qo'ydim. Ishlarini uddasidan chiqqanlar menga juda ham yoqdi, sochlari ham, makiyajlari ham. Umumiy obraz juda chiroyli. Asosiysi tartibli, to'g'ri? Tartibli bor. Ismoil va Mahliyoga umumiy qilib 38 ball qo'ydim. Sochiga ozgina betartiblik ishlatdilar. Rahila, fikrlar uchun tashakkur. Endi navbatdagi ishtirokchimizni qo'yilgan ballarga quloq tutamiz. Norboyeva Shahzoda. Men boshida boshlagan paytingizdan boshlab men xatolik ko'rmadim. Sizga 40 ball qo'ydim. Menda shu stilist shouda birinchi bo'lib 40 ball olgan ishtirokchi siz bo'lasiz mendan. Faqat bitta narsani aytib o'taman. Ko'rsatuvni oxirgacha shunaqa muvaffaqiyatli modellaringizni tugating har doim. Norboyeva Shahzodaga men 36 ball qo'ydim. Buning sabablari bor. 6 ball bu o'zingizning balingiz bo'ldi. Stilist tashqi ko'rinishi ham bor bizda. O'shaning uchun 6 ball sizning o'zingiz tashqi ko'rinishingiz bo'ldi. Qolgan 30 ballni modelingizga berdim. Modelingizning liboslarini, makiyaj, soch turmaklari, hattoki o'sha soch o'rilib taqiladigan popaklarigacha
e'tibor qaratganlar. Samarqand kelinlari obrazini yaratibsiz. Juda ham ideal darajada chiqqan. Boshlarida tashlangan to'r matosdan tikilgan paranjilari ham juda ham a'lo darajada. Norboyeva Shahzodaga men 40 ball qo'ydim. Makiyajlarni boshlashlarida uje ko'zlariga hammasini to'g'ri tanladilar. Yuzlariga tonalka, pomada, ten kiyimlari hammasi bir-biriga uyg'unlashib ketdi. Juda ham yoqdi. Menga eng yoqqan bugun Shahzoda ishlari bo'ldi. Norboyeva Shahzodaga men ham 40 ball qo'ydim. Hech qanaqa xatolik ko'rmadim. Makiyajda ham, sochda ham, texnikasi qonun qoidasi bilan hammasi maromida yetkazib bajarildi. Sharif va Nazira Bonuga men 26 ball qo'ydim. Men u obrazda umuman men aniq bitta obraz ko'rmadim. Shuning uchun sizga 26 ball qo'ydim. Nazira boni yaratgan obrazdagi libos juda ham chiroyli libos edi, ammo ular taqtirgan taqinchoqlari umuman kelishmaydigan taqinchoq taqtirdingiz. Soch turmagingizda ham, bo'ynida ham taqilgan taqinchoq u obrazingizga hech qanaqasiga aloqali joyi yo'q edi. Seryoshka taqtirmagansiz, shuni o'rniga nejnigina seryoshka taqtirganingizda juda ham ideal darajada chiqardi. Soch turmagi bilan makiyajingiz u obrazga to'g'ri kelmagan. Men 31 ball qo'ydim. Osha ko'ynilari bilan sochlari bir-biriga uyg'unlashmagani uchun 31 ball qo'ydim. Sharifova Nazira Bonuga 28 ball qo'ydim. Boymirzayeva Dilxush. Sizga ham 23 ball qo'ydim. Siz ham modelingizda, makiyajida ham, sochida ham umuman tozalik ko'rmadim va bitta obraz ko'rmadim. O'shaning uchun 23 ball qo'ydim. Boymirzayeva Dilxushga bu qizimizga men 24 ball qo'ydim. Sababi modellarning liboslari hozirgi kunda urf bo'lgan matolarimizdan tikilgan edi. Bahoriy obraz deb nomlabdilar o'zlari ham. Libos ham aynan shunga to'g'ri kelardi. Ham kunduzi ham kechki libos, ammo ularning soch turmaklariga taqqan diademalari umuman to'g'ri kelmaydi. Shu sababli ularga men 24 ball qo'ydim, lekin stilistni tashqi ko'rinishiga 9 ball qo'ydim. Men ham Dilxushni o'zlarining ko'rinishlariga 10 ball qo'ydim. Ular boshda ko'rdim, ko'zlari esa yoshlandi, qiynalganlari sababli men ularga 30 ball qo'ydim. O'sha bular aytganlaridek, sochishga taqqan diademiz ko'ynilarga tushmagan. Boymirzayeva Dilxush 27 ball umumiy qilib qo'ydim. Qizlar, mana sizli shouning birinchi sharti erkin mavzu. Sharti bo'yicha qo'yilgan baho va kamchiliklar, yutuqlarni eshitdingiz. Umid qilamiz bundan xafa emassiz, to'g'rimi? Chunki tanqid kelajak mevasi. Shunday ekan, sizlarga omad tilaymiz. Va shuningdek bir ma'lumotni aytib o'tamiz. Bilsangiz, hakamlarimiz ko'rsatuvimiz davomida 2-mavsum, 1-mavsumda shartlarni sizlar tanlab berardingiz. Hozir esa o'zgacha uslub kiritildi. Stolda qo'yilgan konvertlardan birini sizlar tanlaysiz. Konvertlar ichida shartlar va qo'yiladigan baholar varoqchasi mavjud. Ularni o'zingiz ochib, кенги шарке тайргалик көрәсез. Как вы заметили, на столе расположены конверты для следующего этапа и оценивания. Вам всего лишь нужно выбрать, кто-нибудь из вас выйдет и выберет этот конверт. Демак, кызлар, узара келишәбез, конвертны кем таңлайды? Сабабы кызлар, бездә һәммәсе хакыкый булганы өчен, хәзер кызлардан берне таңлайбыз. Менимчә келиштегез, тугрымы? Мархамат, Дилбар, шартны сез таңлап бирәсез. Aha, qani men sizga yordam berib yuboraman. Qaysi obraz ekan? Hilola bilib olamiz. O, juda ham qiziqarli shart. Hakamlarimiz diqqat bilan eshitamiz. Jajji qizaloq obrazi. Bunda stilistlar 5-6 yoshlardagi qizlarni model sifatida tanlab, ularga multfilm qahramonlari obrazini yaratadilar. Berilgan vaqt 80 daqiqa. Итак, вы выбрали конверт с условием образа маленькой девочки, вернее, можно сказать, маленькой принцессы чуды. И вам предоставляется 80 минут для этого. И желаем вам удачи. Демак, қызлар, хакамлар, өзіңіз гуваху болдыңыз. Джаджи қызалақлар образы да мультфильм қахрамонлары. Хылоле. Har bir narsani ozi shirin deganlaridek ko'rsatuvga ham yakun yasasak, to'g'rimi? Aziz muxlislar, sizlar bilan ro'parasa bir haftadan so'ng ko'rishamiz. Bizdan uzoqlashmang. Дорогие поклонники, мы с вами не прощаемся, а говорим всего лишь до скорой встречи через неделю. Ko'rishguncha, хайр, азизлар.